ismlarning eng go'zali, so'zlarning eng to'g'risi, kalimalarning eng bebahosi Alloh. Milliardlagan odamlar yuribdi, bir marta Alloh deya olmaydi. Chunki Alloh taolo iymon degan ne'matni ato qilmadi. Birodarlar, siz bilan bizda bor shu narsa. Hal ta'lamu lahu samiyya. Alloh uchun biror tengni bilasizlarmi? Alloh bilan teng hech kim yo'q. Alloh behojatlik, boylik, quvvat, nusrat, azizlik va hikmat demakdir. Limanil mulkul yawm lillahil wahidil qahhar. Qiyomat kunida Alloh azza va jalla butun xaloyiqni halok qiladi. Hamma vafot etadi. Allohdan boshqa hech kim qolmaydi. Shunda Alloh azza va jalla so'raydi: "Qani dunyoda mana degan jahongirlar, podshohlar, qani dunyoni zabt etgan qo'mondonlar, sarkardalar,